Mana shu 7 kunlik jimjitlik jarayonida o'zi har yili yangi yil kirish oldidan va yangi yil kirgandan so'ng 10 kun, 10 kun, 20 kun ko'proq o'zim bilan bo'lishga harakat qilaman. Bu narsani 6 yildan beri mana shu amaliyotimni bajaraman. Avvallari shukrona daftarlari yozib, biror narsalar maqsadlarni qo'ygan bo'lsam, endi mana hozir 2 yildan beri grafik algoritmida chizmalar chizaman. Va bu jarayonda juda ko'p anglashlar olaman, o'zimga qaytaman, sarhisob qilaman. Albatta 2022 yildan 23-ga o'tar vaqtidagi anglashlarimda juda katta chuqur shukronalik hissiyotlari bo'ldi. Va bu shukronalik hissiyotlarining tagida mehnat borligi, yaxshi insonlar chiqqani, ustozlar yo'naltirgani va mana shu bilim olishimga ilohiyat tomonidan Allohdan rizq ato etilgani va menga kuch berilgani bu jarayonlardan muntazam ravishda to'xtamasdan o'tishim uchun o'zimda qandaydir shijoat topa olganimni ko'rdim. Va albatta 2023 yilning birinchi kunidanoq menga umr safaridan yaqinlarim, qarindoshlarimdan salomlar kelishni boshladi. Bu meni juda ham quvontirdi va bir oz ichkariga, tanadan ichkariga kirishimga ilohiy tiklanishdagi holatlarimni anglashimga va umuman ajdodlarimga ulanishimga turtki bo'ldi. Va men kes amaliyotlarida mana shu rang integratsiyasi orqali ochib tushdi, siyohrang va sariq anglash ranglari, tilla ranglar, ilohiy ranglar orqali amaliyotlarni bajardim. 3D usulda bajarilgan bu ssenariy sketch albomimdagi ishlarimni sizlar bilan bo'lishyapman. Albatta fikrlaringizni qoldirasiz degan umiddaman. Bu jarayon har bir insonga qandaydir qalb xotirjamligi, sokinlik, anglash, shukronalik va muvozanat hislarini berayotganini guvohi bo'ldim. Albatta, haligina davomli ishlaymiz va bu ijodiy namoyishkorligimni sizlar bilan bo'lishaman degan umiddaman.